Xorazm nechi joy, Xorazm kimlarning yurti, Xorazmlilar o'zi kim? Mana shu videoni bir ko'ringlar. Xorazmdan geldinizmi? Xorazm shunday ulug' joyki, islom dini birinchi o'sha So'g'diyo ash tomondan kirib kelgan. O'shuning uchun Ma'mun Baytul Hikma, Zamaxshariylar, Algoritm Xorazmiy, Muhammad Xorazmiy, Pahlavon Muhrob boringki islomning eng buyuk namoyandalari yurtidan kelibdilarda. Aziz avliyolar eshigi bo'lgan, ahli donishlar beshigi bo'lgan Shayx Najmiddin Kubro dunyoga kelgan, mo'g'ul bosqinchilar iymonga kelgan sehru sinoatli diyor Xorazm. Juda ko'p bu. Yaqinda bordim, Urganchga bordim. Bu kishimiz Vodili Abdulahad qori domla bo'ladilar. Ahli ilmlarimizdan. Ularni bilganini hammamiz bilamiz. Eshitdingiz axir. Shuning uchun aytaman-ku, Xorazmni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Xorazmimizda ko'z demasin. Ahli ilmlarimizni joni sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Xorazm kuch.